Assalomu alaykum, hurmatli Instagram kuzatuvchilari. Mana keyingi объём imizga грунтовка larni sepib bo'ldik. Juda chiroyli chiqdi. Mana откос lari ham ajoyib. Ipga qo'yilgan, xudo xohlasa. Ko'cha tarafga chiqyapmiz. Bu объём imiz ham почти noldan o'zimizni qo'limizdan chiqyapti. Mana metlarga лестница lar qilingan. Ichkarilar podval bo'lgan. Bemalol muyum qo'yib foydalansa bo'laveradi. Juda chiroyli. Mana tashqarilarni ham ko'rishlaring mumkin. Juda ajoyib bo'lyapti, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Mana bu ko'cha taraflari juda chiroyli. Xudo xohlasa bitish jarayonlarini ham qo'yib boramiz. Like, подписка bosishni unutmanglar.